Azizjon, tayyormisan? Yumalak. Yaxshi, ikkita bouling yiqitdilar, a? Endi misollarni ishlaymiz. 66 ga qo'shib 3 teng 69. Ofarin. 65, 65 qo'shib 3 teng 68. Молодец. Qizim, boshlang. Yumalating. Xo'p, barakalla. Uchtasini yiqitdilar, a, Diyora? Qani, javob beramiz endi savollariga. Tez, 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 tez. O'qiymiz. 67 qo'shib 2. Aha. 67 ga 2. 69, to'g'ri. Keyingisi. 63 ga qo'shamiz 5. Necha bo'ladi? 60. Ofarin. Va keyingisi? 63 ga qo'shsak 3. 66 ga. Aha, 66 ga 3. Tez, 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 tez. 69. Ofarin. Islomjonda ikkita. O'qiymiz, Islomjon. 45 dan nechi? 45 dan 20 ni ayiramiz. Aha, nechi qoladi? 25. To'ppa, to'g'ri. Keyingisi? 65 ga 3 qo'shamiz. 68. Ofarin.